Assalomu alaykum bolajonlar. Sizlar bilan yana qiziqarli o'yinlar o'ynaymiz. Tayyormizmi? 10ning yarmi 5 mi? Ha. Ha. To'g'ri. Kim? Sarvar, yana. Muslima. 1 soatning chorak qismi 15 minutmi? Ya. Yo'q. Ha, ha. Ha. Nima? 4dan 1 qismi? Ha. Eng katta bir xonali son 9 mi? Ha, ha. Sarvar. Eng kichik ikki xonali son 10 mi? Ha, ha. Sarvar. Demak, 40 ga 60 ni qo'ysak 100 mi? Ha. Muslima. 90 dan 40 ayirsak 40 mi? Yo'q. Sarvar. 4 karra 4 15 mi? Yo'q. Ha, mayli. Sarvarga aniq qilaylik. 6 karra 7 48 mi? 6 ga 7. 6 karra 7. Yo'q, yo'q. Muslima. 100 dan 1 ayirsak 98 mi? Yo'q. Yo'q. Yo'q dedi bu. Yo'q. Muslima. Ha? Mayli.